Serjant Qayumov hujjatlaringiz. Qanaqa hujjat? Hozir red tadbirlar ketyapti, o'shanga mashinada ne kamera keldi? Red tadbiri ketyapti. Xo'p, syomkani o'chiring. Ovringlar. Shuna dokumentlarni ko'rsatsangiz, tonirovkaga. Yo'q hujjat. Sina, men sizga chiroyli gapiraman. Men ham chiroyli gapiraman, menda hujjat yo'q. Ne kevoldi? Gap tushunadimi bu? Voy, menga ne baqiryapsiz? Shantaj qilyapsizmi, Sina? Hozir bitta telefon qilaman, kamerangiz bilan yig'ishtirib olib ketishadi shu yerdan. Siz to'g'ri gaplashing. Kimligim bilasizmi? Siz? Men zam ministr ikkinchi. Oh shit, oh shit. Ikkinchi? Qizlarimi? Aa, qizlari. Ammo xotinlar deb o'ylaman. Sina, mashinadan Shingani. Shingdan mama sizga. Sherobod 5 aloqadaman. Yo, aloqadaman, Sherobod 5 man. Opani olib ketaman, opani. Chiroyli joy qilib turinglar. Qayerga ketyapmiz? Shtraf bilan shatkiga ketyapmiz.